hammaga somisla salomat yuribsizlarmi charchamasdan. Germanistonning qoq markaziy qishloqlaridan gapiramiz. Qoq markaziy qishloqlaridan. Mana orqamda daraxt ko'rib turibsizlarmi daraxti? Kattagina, balandgina daraxt. Bu daraxtni hech kim ko'chirib qo'porib ola olmaydi-da. Lekin shunaqangi daraxtlar bor, shunaqangi daraxtlar bor. Masalan, ular yangi ekilgan, ekilganiga 2-3 yil bo'lgan bo'lishi mumkin. Ana unday daraxtlarni bilmayman, nimagadir mana ma'muda qilib boylab qo'yishar ekan. Bir emas, 3 tali mashinani remellari bilan, kamarlari bilan, xavfsizlik kamarlari bilan boylab qo'yishibdi. Shu menimcha o'g'irlab ketmasin deysa kerak-a. Bo'lmasam kichkinagina niholali ja attraktiv anaqayammas o'g'lim. Nima bor ekan? Keyin buni nima daraxtkin deb qiziqib ko'rsam, bu yovvoyi gilos ekan. Jali attraktiv, odamni o'ziga tortadigan daraxt ham emas, oddiy shu gilosu, lekin mahkam qilib mana boylab qo'yishdi. Mana sal narida ham bitta daraxt turibdi mana. Bu ham yangi ekilgan daraxtlardan ekan. Buni ham boylab qo'yishdi. Hayronman. Mana qarang. Hammasini boylab qo'yar ekan bular. Ha, bizni o'zimizda tinchlik, omonlik, hech kim tegmaydi ekilgan daraxtlarga turaveradi mana. Bu yerda shuni ham boylab qo'yishar ekan. Germanistonda. Hayron bo'lib shu boshim qotib turibdi. Bu Germanistonda daraxt o'g'irlari ko'pligiga shunaqa qo'yishganmikin? Nimaga buna qilishgan ekan deb boshim qotib turibdi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar?